Ko'rib turibman, yangigan telefon. Nechi pulga olsiz buni? 1800. 1800. O'zi yangisi 1800, bu 7 ta sikl bo'lgan. Manga aytishgan, что siz qimmat narxda olar ekansiz. O'shuning uchun man keldim. Hop, kelgan bo'lsangiz, 1,5 ming bera olaman bunga. Men buni yangi qilib sota olmayman. Yo'q, man 1,5 mingga sotmayman. 1700, 1800 ga olsangiz. Telefonda gaplashgan gapimiz bo'lmayapti-da. Siz oldingiz kelyapman, sakrab tashlayapsiz. Yo'q, man sakrab Так, tashlayman. Yo'q, man salom bor realni alaykum. Salom. gapiryaptim. Eringiz nimalar? Asal, nima bor? Past narx aytyapti. Man katta narxga sotayotganimda olmayapti. Nima, telefon muammomi, asal? A manda telefoni bor. A sizni telefoningiz кнопочный vertu-ku. Shunaqa deb o'ylayapsan, asal? Hammasi knopka deb o'ylayapsan. Bu nima ekan? Ha? A, bu qiziqtirmasa, ukam, nechi pulga olib qolasan? O'zi 20 ta mana qiyin beradi. Qimmat telefon lekin. 10 ta bersang ham man roziman. Xursand bo'lib ketsa bo'ldi. Mana shuni yig'latmagin. Aytgan anaqasini qilib ber. 10 ta 17 qilib beraymi puliga? 17 10 qilib bergin, bo'ldi. 15 ta ham qilib beramiz buni puliga. Ya, gap yo'q, 10 ta qilib bersa man roziman. Mana shu qilib bergin, yig'lab anaqa qilib yurmasin. Bo'ldi. Manga janjal kelmasin uyda. Qilib berlaring.